Teratogen nima? Teratogen homiladorlik paytida ona ta'sirida bolaning rivojlanishini buzadigan har qanday vosita. Teratogenlarga misol qilib zaharli kimyoviy moddalar, radiatsiya nurlari, viruslar, spirtli ichimliklar, chekish, ba'zi zararli dorilar va ko'plab boshqa vositalarni keltirish mumkin. Ba'zi teratogenlar boshqalarga qaraganda kuchliroq ta'sirga ega. Teratogenning qanchalik zararli ekanligi bir necha omillarga bog'liq. Jumladan turi. Ba'zi teratogenlar, jumladan spirtli ichimliklar va chekishning rivojlanayotgan homilaga boshqa vositalarga qaraganda zarari ko'proq. Miqdori. Homilador odam teratogenni qancha ko'p iste'mol qilsa yoki o'sha vosita onaga qancha ko'p ta'sir qilsa, homila uchun ham shunchalik zarari ortadi. Ta'sir qilish davomiyligi. Homiladorlik davrida teratogen vositalaridan qanchalik uzoq muddat foydalanilsa, uning bolaga ta'siri ham shunchalik xavfli bo'ladi. Ta'sir qilish vaqti. Teratogenlar homiladorlikning birinchi trimestrida, jumladan 8-chi haftagacha ta'sir qilish xavfi kuchli bo'ladi. Genetika. Ba'zida homilador ayolning yoki chaqaloqning genetikasi ona va bolani teratogen ta'siridan himoya qiladi yoki uning ta'sirini kamaytiradi. Nima uchun teratogen haqida bilish muhim? Barcha ota-onalar teratogen nima ekanligini va ulardan saqlanish muhimligi bilishlari zarur. Chunki ular homiladorlik paytida teratogen iste'mol qilingan vaqtdan boshlab ham onaga ham bolaga zarar yetkazishi mumkin. Masalan, chekish, spirtli ichimliklarni iste'mol qilish yoki radiatsiya nurlari va ba'zi zaharli kimyoviy moddalarning onaga ta'siri homila uchun ham xavfli hisoblanadi va bu keyinchalik ko'plab ko'ngilsiz oqibatlarga olib kelishi mumkin. Homiladorlik davrida teratogenlar xavfini kamaytirishning eng yaxshi usuli iloji boricha turli dori-darmonlarni qabul qilmaslik va quyidagi holatlarning oldini olishdir. Haddan tashqari issiqlik. Jakuzi, buxona yoki saunalardan uzoq vaqt qolmaslik. Tabiiy dorivor o'simliklar bilan davolanish. Homiladorlik paytida retseptsiz dori-darmonlarni qabul qilishni boshlashdan oldin shifokoringiz bilan gaplashing. Tabiiy dorivor deb foydalaniladigan mahsulotlar homiladorlik davrida to'liq xavfsiz bo'lmasligi ham mumkin. Teratogen turlari. Quyidagi teratogenlardan uzoqroq bo'lish kerak. Birinchidan, spirtli ichimliklar. Ikkinchidan, sigaret chekish. Uchinchidan, narkotiklar. To'rtinchidan, ba'zi taqiqlangan dorilar. Beshinchidan, ayrim infeksiyalar. Oltinchidan, sog'liq uchun zararli bo'lgan har qanday moddalar. Shifokor bilan maslahatlashish. Bo'lajak onalar homiladorlik paytida tug'ma nuqsonlarga olib kelishi mumkin bo'lgan omillar haqida shifokori bilan suhbatlashishi zarur. Shifokorlar sizni qiziqtirgan har qanday savolingizga javob beradi hamda homiladorlik davrini xavfsiz o'tkazishingizga ko'maklashadi. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni asrashni unutmang.